Assalomu alaykum, namangalliklar kanali kuzatuvchilari, barchangizga a'lo kayfiyat tilagan holda biz boshladik. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan jurnalist va blogerlar uchun maxsus matbuot anjumani o'tkazildi. Ushbu lavhamiz orqali esa siz anjumandagi eng qiziq jarayonlarni va o'zingizni qiziqtirgan savollarga javobni olishingiz mumkin. Kamayishiga o'lim bilan tugamagan yo'l transport hodisalari soni 19 taga kamayishiga erishildi. Shuningdek 91 ta yo'l patrul xizmati inspektori silueti, 24 ta tungi paytda miltillovchi avtomobil, dublyajlar, piyodalar o'tish joylariga 53 ta miltillovchi mayoqchalar, 286 ta katta hajmdagi banderlar tayyorlanib o'rnatildi. Bundan tashqari 32 ta Isuzu rusumli yuk avtomobillari yukxonasi ikki yon qismi harakat xavfsizligini targ'ib qiluvchi pannolar bilan jihozlandi. Davomdagi holatda bir soatdan ishlagan demoqchiman. Hozir demoqchi bo'lgan savolimni oldinroq prokuratura tomonidan bo'lib o'tgan matbuot anjumanda aytib o'tdim. Unda hozir aynan egalar viloyatda 10 oylik yakunida ikkita turdagi holatda salbiy ko'rsatkich bo'lgan. Bittasi qasddan qoldi, ikkinchisi o'lim bilan tugagan yo'l transport hodisasida otib ketgan. Savol bo'lib o'tdim. 10 oyda oqib ketgan. Bevosita sizlar o'zingizdan shuni sabablari omillari haqida so'ramoqchi edim. Bular mana shu ko'rsatkichga yilda yaqinlar imkon boricha ijobiy tarzda yaqinlash uchun nimalar qilayotgani bo'yicha. Ikkinchi savol bodi kameralar haqida gap ketganda, adashmasam Surxondaryo viloyatida tajriba tariqasida Surxondaryo shahrida. Toshkent shahrida. Namanganda qachon shu narsa amalga oshirdi? Ovozingizda o'sha paytda bizada nima deydi? 10 oyning ichida avvalambor bahormas vaqti bo'lgan, bilasiz, hozirda bu yo'limiz mana Toshkent Farg'ona yo'li bor. Termodan tushganingizdan keyin Namangan shahargacha 79 km yo'l. Yo'limiz tor endi bu bunaqa, u hamma vazirliklar kerak joylarga xat bilan chiqqanmiz, biroq xudo xohlasa yanidan bu yo'lni kengaytirish masalasi qo'yilgan. Endi bu borada hamma ishlarni qildik. Mana yo'llarga yoritish joylarini yoritdik. Aholi gavjum joylarini, bexavfli burilishlarga ogohlantirish belgilari qo'ydik. Patrul mashinalarining suratini qo'ydik. Shaxs tartibimizni ko'p qo'ydik. Endi bitta bizada oshib ketish sababi avvalambor o'shandan keyin buni kengaytirib o'taman hozir. Nima deydi? Haydovchilarimizni 8 soatdan oshib transport vositasini boshqarish sabab bo'lgan. Uxlab qolish holatlari bo'lgan, 2 marta bo'ldi. O'sha sababli shu og'ir oqibatli yo'l transport vositasi bo'lgan, 2 marta. Shu sababli o'limimiz yo'l transport vositasimiz kamaygani bilan shu to'qnashuvda ko'p odam jarohat olganligi sababli oshib ketdi. Bu yo'limizni uxlab qolib qarama-qarshi. Bizada hozir mana shu 79 km yo'limiz bilasizlar, hamma Farg'ona avtomobil yo'li deydi, R112 yo'l. Shu tor bo'lganligi sababli uxlab qolib, charchoq paytda qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketib qolgan. Shu sabablari, shundan keyin mana ko'rgan bo'lsanglar kerak, postlarda viloyatdan chiqib yurishda kofi breaklar tashkil qilganmiz kechqurun tungi vaqtda. Lekin tungi vaqtda uzoq masofadan kelayotganlarga mana Toshkentdan chiqqanlar kelaveradi. Masalan, Buxorodan, Qashqadaryodan, aytganingizda Surxondaryodan kelayotganlar eng Fervodan o'tib olaman deydi. Tushgandan keyin manzilimga yetib olaman deydi. Farg'onaga yo Andijonga, Namanganga yetib olaman. Bir soatlik yo'l qoldi deydi. O'sha charchoq paytini o'zini ham nazorat qila olmay qoladi. Shu tariqasida uzoqdan kelayotganlarga kechqurun 10 dan keyin to'xtatib, ertalabgacha mana 15-20 minut ucha kofilar kofi brek tashkil qilib qo'yganmiz, hammasini qilib qo'yganmiz. O'sha yerda oshxona, korxonalarda qolib, 1-2 soat dam olgandim. Haydovchilarimiz bizani yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan tavsiyada berilyapti. Undan keyin ko'z tegmasin, mana
kamayishga ancha erishildik. Keyin ikkinchi savolingiz endi body kameralar masalasi bo'yicha bu tajriba qilish uchun Surxondaryo va Toshkent shahridagi berilgan edi. Tajribadan o'tgandan keyin, sinovlardan o'tgandan keyin body kameralar 2020-yil 1-yanvardan boshlab har birta yo'l patrul xizmatida bo'ladi. Ujmalarni jihozladik, joylarni o'zimizga kerak bo'ladigan masalani qildik. Mana hozir yaqinda kelib, endi shu internetga moslamoqchimiz. 1-yanvardan uje har birta xodim bo'ladi. Va bu shu ikkita hududda tajriba o'zmoqladi. O'zini oqladi. Orqishonaga Jo'rayev, Namangan savdosi gazetasi. Assalomu alaykum. Menda bir taklif va savol bor edi. Taklifim bundan iboratki, yaqinda bir voqeani guvohi bo'ldim. Shu yoshlar markazi oldidagi chorrahada nimadir sabab bo'ldi-yu, avtotransport vositalari tomonidan tiqilinch hosil bo'ldi. Tiqilinch paydo bo'ldi. Va shunda meni hayron qoldirgani, bir yosh yigit haydovchi uni tashabbuskorligiga qoyil qoldim, mashinasini tepasiga chiqib, xuddi gay xodimlari qiladigan ishni u amalga oshirdi. Ular sizlar e'tibor beringlarchi, chunki u yerda hamma haydovchi o'sha madaniyatsizligi uchun o'zi xohlaganicha turib oldi, burildi, xohlaganicha turish oqibatida juda katta probka paydo bo'ldi va o'sha o'zini mas'uliyatliligi bilan shu haydovchi ko'pchilikni e'tirofiga sazovor bo'ldi, mashinasini tepasiga chiqib, xuddi tepadan ko'rish qulay bo'lganligi uchun bu yoqqa bu yoqqa deb turib, hammani boshqarib turdi. Shundan keyin menda hozir taklif paydo bo'ldi. Shunday ko'ngilli, madaniyatli haydovchilarni bir rag'batlantirish masalasini ham bir o'ylab ko'rish kerak va boshqalarga bir namuna qilib ko'rsatish kerak deb o'ylayman. Savolim yo'qsam, mana yangi yil bayrami yaqinlashyapti. Ishonch bilan ayta olasizlarmi, shu bozorlar atrofidagi yo'l atroflarida probka masalasini hal qilish bo'yicha qat'iy ishonch bilan ayta oladigan harakatlar ko'rilgan? Avvalambor boya birinchi boshlab aytdingizu, haydovchilar madaniyati. Mana Yevropa mamlakatlarida zinak tursa bo'ldi, hamma rioya qiladi, to'g'rimi? Bizda zinak turadi, znakimizni hurmati yo'q. Ayrim boya aytganingizdek madaniyatda ayrim haydovchilarimiz mana yo'l belgi turibdi, boshqa gay kelsa olib qo'yadi. Gayi kelsa, o'sha yerga qo'ymaydi. Mana bozorlar atrofida to'xtash mumkin emas degan. To'xtash mumkin emas belgisini men qo'yadi. Bozor atrofida. Bozorlarning kirish oldiga qo'yiladi, yo'q orqa tarafidagi kirish chiqish joylariga qo'yadi. Bu nima deydi? Maxsus mashinalarning kirib chiqish uchun, yo'lni to'sib qo'ymasligi uchun o'sha darvozalar, o'sha yo'l belgi doim o'sha joy toza turishi kerak. Bizanikida nima deydi? Endi borgandan keyin hozir 5 minut ichida 2 kilo bo'shab oling, to'g'ri nom oling, shuna chiqaman. Darvoqolanki bozorlar atrofida avtostoyankalar bor. Stoyankaga kirib chiqish uchun ular vaqt o'tkazib yo'lda qilaman deb o'zi qo'yib ketadi. Shu sababli tirbandliklar paydo bo'ladi. Vaholanki shu haydovchilarimiz shunisi belgiga qo'ymasa, belgi bu tirbandlik bo'lmaydi, to'xtamasa, o'sha yerga mashinasini qo'yib ketmasa, o'zi uch palasa, birinchi palasiga qo'yib ketadi, ikki palasiga odamni tirband bo'lib qoladi. Undan keyin o'sha yerda keyin haydovchilar yozsa, gay yomon bo'lib qoladi. Bozor keldim, ikkita non oldim, saman yozib olsam deydi. Ay, belgini hurmat qilib to'xtama. Gay ham kerak bo'lmaydi, boshqa ham kerak bo'lmaydi, tirbandliklar bo'lmaydi. Gay boya aytganingizdek, borib mana o'quv tashkilotlariga, maktablarga haydovchilar madaniyatini oshirishdi, mahallalarda yig'ib hammani tashqi tarbiya ishlarini olib boradi. Amzani ko'pchilik vaqtimiz bozorlarni oldin tozalash bilan deb qo'yma bilan ovora bo'lib o'sha yerda qolib ketyapti. Biz o'qituvamiz, boshqa ham qilamiz. Endi ko'proq odamni jalb qilishimiz kerak. Xodimlarimiz bor. Shularga bizani haydovchilarimiz yo'l belgilariga rioya qilib yursa, tirbandlik bo'lmaydi. Osmona Oqchonaga aytdilar, madaniyatli haydovchilarni. Madaniyatsiz haydovchi va madaniyatsiz piyodalar ham bor afsuski. Biz mana navbatchilik qismi xabarlar dasturini olib boramiz. O'shanda avtohalokatlar, boshqalarni yoritamiz. Shu paytda shu bir-birini hurmat qilmaslik oqibatida avtohalokat yoki mana bunaqa tirbandliklar kelib chiqishi mumkin. Aynan mana shu narsalarni oldini olish uchun, ulardagi madaniyatni, o'ziga bo'lgan hurmatni rivojlantirish uchun
yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan aynan qanday ishlar olib borilyapti? Bu birinchi savolim. Ikkinchi savolim, mana bu Namanganliklar kanalida bir kuzatgan edim, yil boshida GAI xodimini surati paydo bo'lgan. Tagiga yozib qo'yishgan oq ko'ngil GAI xodimi deb. U nima qilyapti? Mashina yurolmay qolgan mashinani itarib yordamlashyapti xizmat paytida. Savolim shuki, aynan mana shunaqa ijobiy fikrlarni, negativ emas, ijobiy fikrlarni ko'paytirish uchun GAI xodimlarini, bu fuqarolar orasida GAI xodimlarga nisbatan xodimlar bilan aynan qanday ishlar olib boryapti? Qanday mashg'ulotlar olib boryapti? Bu uchun mana shaxsiy tarkib bo'yicha sinfdoshlarga javob berardim. Ko'ngilli yordam berish bo'yicha rejalar tashkillashib, o'quv darslarini amalga oshirdik. Ya'ni bu qanday usulda ko'rinadi? Ya'ni ko'p ko'rib turibsiz, hozir ijtimoiy tarmoqlarda yuqoridagi xavfsizlik xodimlari ular qattiq harakatlar yuzasidan, yo qonuniy yoki noqonuniy harakatlari ommaviy ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib boryapti. Shuni oldini olish bo'yicha aynan bizni boshqarmamiz boshlig'ini tasdiqlagan rejasiga asosan o'quv rejalarini tasdiqladik va bizda ko'p nimalar chora qilib turishni o'tganligi uchun biz 10-10 5-ta 5-ta qilib xodimlarimizni o'sha o'qitishga o'tdi yanada. Xudolar xolasa mana shu nima dedi? 1-2020-yil 1 choragacha to'liq yanada mukammal o'sha rejamizni yakunlab olamiz. Buni body kameralar kelgandan keyin bunday holatlarda mutlaqo chek qo'yiladi degan umiddaman. Xo'p, haydovchilar orasidagi tartibsizlik buni 701-yilgi prezidentimiz 701-yilgi qarori bor. O'shanda targ'ibot kuni deb belgilangan har juma kuni maktablarga va o'sha o'quv muassasalariga borib, o'sha haydovchilar o'rtasida bir-birlarini hurmat qilishi, keyin yo'llardagi tirbandlik oldini olish, yosh kattalarga yo'l berishlari va ikkinchi darajali yo'lda birinchi darajali yo'lga chiqayotgan paytda ularni chiqarib qo'yishlari, Toshkent misol bilan keltiruvchimiz, Toshkent ular Toshkent shahriga borib avtotransport boshqarsangiz, bu yerda madaniyat boshqacha. Bir-biriga tirbandlik keldimi? Ikkinchi darajali yo'ldan chiqib kelyapti, chiqa olmayapti, to'xtab turadi. Yo'l beradi. Xuddi shu tartibda biz maktablarga bordik, o'quv muassasalariga bordik, tashkilotlarga borib, aynan o'sha avtotransportni boshqarayotgan fuqarolarga kelgan yo'lovchi tashuvchi kompaniyalarga borib, shuni targ'ibot qildik. Bir-biriga yo'l berishligini, bir-birini hurmat qilishligi bo'yicha ishlarni amalga oshirdik. Bitta savolim bor edi, bizda eng ko'p uchraydigan o'zimizga dushmanimiz ham bor. Shu sababli o'zimiz uchun bilmoqchimiz, bizda bitta holat bo'ldi. Muhokamaga sabab bo'lganda, imtiyozga ega bo'lgan transport vositalari, masalan, tez yordam, o'tirish, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mashinalari harakatlanib kelayotganda kameralar chora qiladi. Kameralar chora qiladi, ularga yo'l bersizlar. Jarima bo'yicha qanaqa holat bo'ladi? Jarima keladimi, kelmaydimi? Shoshib ketayotganda o'sha choraxani ochib turganda u paytda bizga nima deydi? U zaps bo'lmaydi, biz o'chirib turamiz. Boshqarmamiz tomonidan boshqarib turadi u. Ko'pchilik yozadi, qizilga to'layman dedi, u to'lov bo'lmaydi. Biz bu yerda kameralar o'sha paytda o'sha vaqtda 5 minut, 10 minut o'sha delegatsiya o'tayotgan vaqtda o'chirib turamiz, shunda bo'lgan haydovchilarni ham bizdan inspektor yo'l ochib turadi. Ko'pchilik tushunmaydi, shuni ham aytib qo'yishimiz kerak. Mana mana shu do'stimiz orqali madaniyatni ko'proq shokir mana shu orqali haydovchilarimiz ko'pchilik nechta hozir azob sizlarga berdi. Ko'ryapti. Ha, ayniqsa hamma bukletlarimizdan chiqqan nima mumkin, nima chiqmas, madaniyat to'g'risida bir-birini hurmat izzat qilish to'g'risidagi narsani mana mana shu hokimimiz saytlariga qo'yishimiz kerak. Hozir aytib o'tdingiz, misol uchun sizlar o'zingizni o'chirib turasiz, delegatsiya kelganlar, tez yordam o'tuvchiruvchi ularga maxsus o'sha paytda zayafkasi bo'lsa u chora ko'rilmaydi. U paytda bizada ham fiksatsiya qilinadi tez yordam anaqada bo'yicha.
Hozir shuni. O'sha migalkasi yoniq vaqtda harakatlanganda yo'l bersa, o'tda suratda ko'rinadi. Kelgan vaqtida ham kelib birodan bir analizlashtirsa, o'tib beriladi. Bitta haydovchi bilmasdan siqib qo'ysa, ikkinchi bor siqadi, urushadi, janjal qiladi. Sabr degan narsa yo'q. Keyin bizni ko'p singanchadi. Nimaga shunaqa singan chal bo'ladi? Chaqadi, singan chalsa mumkin boshqani bezovta qiladi, anaqa qiladi. Shu singan chalmaslik. Bir-biriga mana bilmasdan siqib qo'ysa, u obязательно yetib olib, qisib taqib janjal qiladi. Hokim uzrsa uzr deb qo'y, siqib olsa uzrdi. Hokim o'tib olingni o'tkazib yubor, mana hozir aytgandek o'tkazib yuborish kerak. Haydovchilarimizning madaniyatini ayrim haydovchilarimiz endi madaniyatini oshirishimiz kerak bu masala bo'yicha. Keyin bu aytdik, ayniqsa yo'lovchi tashish bo'yicha mana madaniyat mana hozir saylov oldi ham kuzatuvchilar keldi, turistlar keldi, qancha mana inovatsiya so'rab aniqqa bo'yicha hamma kelyapti. Korxona tashkilot, davlatimiz rivojlanmoqda, Xudoga shukr. Hamma kelyapti chet eldan. Taksistlarimiz olib yuribdi. Shu masalani ham aytmoqchiman. Men taksistlarga ham boshqaga ham, men taksistdan boshqa hamma fuqarolar olib yuribdi. Shu yurganda toza yurish kerak. Keyin sigaret chekish kerak emas. Avvalambor. Ayniqsa bizda ko'p nos chekadi, o'shalarni oldin nos chekib, chorraqada mana kechagandan delegatsiya olib yuribmiz. Endi majbur bo'ldik. Qo'ya aytdingiz-ku, kameralar oldida to'xtab turibdi. Endi hozir bu narsaga ham aytaman. Maychugimiz yoqib turibdi, chapga olib, o'ngga olish. O'shani ham aytaman. Biz azgina to'xtab qoldik, keyin yurishga majbur bo'lib qoldik. Shunda taksi olib endi sa mashinada chetellilar o'tiribdi orqada mashinada. Shunda hammani oldi chorrag'ada olib qo'yib nosim tuqlayapti degan. O'sha narsani ko'rmaslik uchun yurib ketdim men bo'yi kameralar joyida yurib o'tib ketdik. Men ham bitta madaniyatda mana chakkin keldi boshqa qirding. O'sha passajir qolib yurmaganingda chetga to'xtab turganingda bir chetni chaqsin mayli chakma. Endi chaqish zarar endi. Men aytardim chakmalar endi. O'zimiz ham chakmaymiz, bitta ko'pchilik chakmaydi bizda. Qo'lda ajratilgan joyda chekadi, boshqalarni. Endi chaksa zarar. Endi bu yerda odamga yoqadimi, yoqmaydimi, uni ham bilib so'raydi. Keyin turistlarimiz o'tiradi, haydovchilarimiz savol beradi. Nima ish qilasiz, nima qilasiz, qancha olasiz? Savol javob qilib ketadi. Bu ham madaniyatga kirmaydi, ularga u madaniyatni o'zi bizdan o'rganib ketgan. Yo'q, biz ularga yana o'rgatishimiz kerak-da. Biz ularga madaniyat qilib, cho'qirni yurganda nima ish qilasan, nima qilasan, qancha olasan, nima qilasan, nima qo'yasan qilib ularga savol javob qilib, shu narsalarni ham yig'ishtirishimiz kerak. Svetofor o'rnatish bo'yicha aholi kimga murojaat qiladi yoki bo'lmasa shu svetofor o'rnatish qanday tamoyillar bor? Bu savolim murojaatim mana Namangan shahrini go'zal dahasi hududida suv xo'jaligiga tutash yo'lda yangi tushgan turar joyda istiqomat qilamiz oilam bilan. O'sha joyda uch taraflama yo'l bor-da. Uch taraflama yo'l bor, keyin ham yo'l notekisliklardan iborat-da. Endi o'sha joy uch taraflama bir-biriga yo'ldan tashqari shundan ozgina 100 metr narida nodavlat ta'lim muassasasi bor-da, bog'cha bor. Biz ko'chib borganimizga mana 1 yil bo'ldi-da. O'sha joyda yo'ldan o'tish piyodalar yo'lakchasi ham yo'q edi. Yaxshi baxtimizga shu piyodalar yo'lakchasi chizib qo'yildi. Lekin hozir soat 4 da yo'q qorong'i tushyapti-da. To'rda ham qorong'i, biz bolalarimiz bog'chadan 6 dan olamiz. O'sha piyodalar yo'lakchasi ko'rinmaydi. O'sha yerdan yo'ldan bu yoqqa o'tguncha 1 soatlab qolib ketgan holatim bo'lganda. Yorilganmi? A? Yorilganmi? Asl shu yerda Istanbul bor. Yo'q, naqa o'sha joylarga yangi o'tirar joylar endi yangi qurilganda. Shuni ham murojaat ham savol deb bekorga aytmadim. O'sha yerda o'sha bolalar bog'chasidagi bu yoqdan bu yoqqa o'tishamiz axir. Xullas noqulayliklar tug'diradi. Endi u o'shayda o'zim ko'chib borgan 1 yil davomida 10 dan ortiq hafta avariyalar kuzatganman-da. Endi bu ba'zilar o'zaro kelishib ketadi yoki kim xabardor bo'lgan holatlar ham bo'lgan. Shunga savolim, o'sha joyga svetofor o'rnatish uchun masalan qanaqadir mashinalarni harakat kimga murojaat qilish kerak, nima qanday tamoyillarga asoslanadi? Balki sizlarga ham xabaringiz bordir, qachondir rejalashtirilgandir. Shu bo'yicha bilmoqchi edim. Svetofor o'rnatish tartibi shunaqa bo'ladi. GOS 2457-86 sonli GOS bor, qurilish me'yoriy qoidalari. O'shani 4-14 bandiga asosan borib joyda o'rganiladi, harakat jadalligi, transport 8 soatlik harakat jadalligi piyodalarga o'rganiladi. Agar maqsadga muvofiq deb topilsa, o'sha o'zining tablitsasi, koeffitsentlari bor. 1 soatda nechta odam yo'l, nechta transport o'tish kerak. Siz aytayotgan joyda
bor bo'lganganimiz murojaat kelib tushgan o'sha go'zal yo'li Chortoqdan kelib podyom ko'tarilishingizda o'ng qo'lga suv xo'jaligi qurilish joyi u joy bo'yicha o'rganganmiz maqsad muvofiq deb topilgan svetofor o'rnatish bo'yicha Namangan ko'priklardan foydalanish unitar korxonasi tasarrufidagi avtomobil yo'li hisoblanadi o'sha avtoyo'lga taqdimnoma kiritganmiz u bo'yicha chora tadbir belgilash o'sha shahar hokimligiga ham taqdimnoma kiritganmiz mablag' masalasini hal qila olmagani uchun bir 3-4 marta murojaat kelib tushgan o'sha joydan o'rganib nima qilamiz yaqinda viloyat hokimini qabuliga boribdi o'sha Aziza Mohira degan ayol kishi o'shada ko'proq shu masalada murojaat qilyapti yaqinda viloyat hokimligidan ham xat keldi o'sha joyini o'rnatsa bo'ladi mablag'ini masalasini hal qilish bo'yicha viloyat moliya boshqarmasiga ham yuklatilibdi yaqin kunlarda o'ylayman mablag'i hal bo'lib svetofor o'rnatiladi o'sha siz aytayotgan joyga beradigan savolim hozirgacha hech kim bunga aniq aniqmadi paxta masalasi bo'yicha paxta masalasi bo'yicha hali hech kim aniq javob aytolmadi masalan buxoroda samarqandda yutib chiqildida shu narsa bo'yicha haydovchi yutib chiqdi sudga berib boshqa qilib so'zlash bizda shunaqa shu bo'yicha nima anaqada bo'libdi yo'q hozir bu asosiy masala shunday bo'lyaptiki bizga o'sha aynan parda masalasi bo'yicha fuqarolar murojaatlari ko'p tushdi bo'yicha fuqarolar murojaatlari bo'yicha o'rganib chiqqanimizda quyidagicha bo'ldi ya'ni nimaga u yo'l harakat qoidalanuvchi 3-lavozim 7-4 bandiga 7-3 band 4 kelib qoladi ya'ni qoplamalar deganiga ularni ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksga hali o'zgartirish qo'shimchalar kiritmadik ya'ni u hali o'sha 5.5 millionta jarimasi qoldi bitta pardaga yozsa hozir ma'muriy bayonnoma tuzsak 5.5 million jarima bo'ladi tonirovkaga ham xuddi shu masala bo'yicha bizni hozir o'rtamizda muammo bo'lib turgan narsa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirish qo'shimchalar kiritmagani yuzasidan hali pardagi ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirmayapmiz bu yerda parda taqish qonuni ham noqonuni ham deb hali bir to'xtamga kelingan qonun o'sha ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksga o'zgartirish qo'shimchalar kiritilganda ya'ni aynan parda deb qoplamalar deb ko'rsatilganga ma'muriy javobgarlik to'g'risida sanksiya qismiga o'zgartirish kiritilgandagina biz ma'muriy bayonnomani rasmiylashtirib o'tamiz yana bir savolim yaqin qarindoshiga ishonchnoma anaqa qilish admin deb hammayoqda beradi lekin qachondan kuchga kirdi deb bizga ham ko'plab video kelibdi GAIdan so'rasa unaqa bo'lmaydi hali bizni temadan ruxsat bo'lmaydi deb aytishdi degan narsalar kelibdida bizga shu narsaga ham bir oydinlik kiritib bersam bu 1 oktyabrdan kuchga kirdi qarindoshlariga lekin to'liq bizga mana oldingi nazarga mazmun bo'yicha ham to'liq beradi ma'lumotini lekin to'liq haqiqiy to'g'risini aytishimiz kerak biz bu yerda ochiq muloqot bo'lyapti bizga qaror qismi yetib kelmadi lekin bizga ma'muriy bayonnoma ota bola uchun farzandlar uchun familiyalarimizni yozmayapmiz nimaga ertaga o'zgartirish bo'lib qolsa bu ma'muriy bayonnomani undirishga borganimizda qonunchilikka o'zgartirish kiritadi va fuqarolarni huquqni boshqarish organi o'rtasida ziddiyat kelib chiqmasin uchun biz ota bola uchun ota ona uchun farzandlar uchun ma'muriy bayonnomani rasmiylashtirmayapmiz bu o'zbekiston bo'yicha yo'l harakati xavfsizligi tizimi xodimlariga e'tiroz qilishga odatlanib ketganmiz chunki faqat shu narsalar deganda aniq misol bilan aytadigan bo'lsak deyarli asosiy yo'llar deylik o'sha Chorsuni olamizmi yoki Sardoba Sifaxon yo'nalishimi qatnov qismlari stoyanka qilib olingan uyushmalarni boshqalar masalan man Chortoqdaman Chortoq markazi sessiya oldidan toki bozordan Chortoq kollejdan chiqib ketgungacha bo'lgan yo'lda 10 dan ziyod nimalar bor deylik qatnov bittaginamizmi xullas kelon har bittasidan ular keladi pulini yig'ishtiradi kunlik boshqalarni qiladi tushumi ularga bir og'irligi odamlarga xalqqa bo'lmasligi kerak lekin shuni hal qilsa bo'ladimi ya'ni asosiy qatnov yo'llarini stoyanka to'xtab odamlar ya'ni o'sha yo'nalishsiz taksilar nimasidan qoniqib bo'lmaydi ikkinchi bitta masala namangan shahri mikron deylik Chorsugacha bo'lsa oladigan bo'lsak mana qaysi bir kunlarda gaz zapravkalarda gaz taqchilligi boshqa sabab bilan bo'lib obedgacha yoki kechasi 3 da keldim endi chiqdim 1 da yoki 12 gacha turdimi bu degandan keyin 5000-7000 so'mgacha masalan qatnov yo'l haqi masalasini deydigan bo'lsak aynan man o'zim ham chiqqan bo'ldi ya'ni buni kerakbo'lsa to'g'ri o'rgan yo'l harakat xavfsizligini zimmasiga masala emasdir lekin o'sha avtodaryo trans uyushmasi viloyat soliq va tizim bilan birgalikda qat'iy yo'l haqlarini belgilash chunki man aytganim bu yerda haydovchi ham o'zimni transportidaku u 100 million yo undan nari beridagi moshinasi bilan kunda bir havoga yurmasligi kerak
Shuning uchun u aytayaptiki 37 ming kunlik elga tushum. Nima uyushmaga to'lanadigan bo'lmasa undan tashqari 55 ming gaz, 92 ming abonent boshqa pullar bo'lsa 100 ming 120 ming so'm ishlagandan keyin undan keyin uyga ishlab pul olib kirishimiz mumkin. Lekin endi bo'yatlarkandagi 2.5 million bitta oilaga yetishi boshqasiga erishishimiz uchun kerak bo'ladigan holatga kelishimiz uchun millionlardan 4-5 ming so'm atrofida bo'lishi kerak. Birinchi marta yig'ilishimiz bo'yicha mana kimlar kimlar endi yo'lga taalluqli bo'lganlarni biz boshlab oldik-ku endi. Yo'g'olasa har juma mana bizam keyin huzur javobdan oldim. 4-7 etajga bor-ku, jasmisan ro'parasidagi joy, o'sha men aynan bu yerdan emas, boshqasidan qatnashib, ekstra yangi bo'lsin, mayli ichkarida juda ham shunaqa bir bespredel bog'lab turadi endi. O'zimizni tilda aytayapman. O'sha kirgan mashinadan kelib turib 3 ming berasanmi, 5 ming berasanmi? O'sha boya siz aytgandagi tok u qarasa, voyaga yetmagan ham bor. O'shalarni masalan, o'sha shuna qilish kerak bo'lsa, keldingiz, mashina bilan kiryapsiz, kuniga kechgacha qatnayapsiz. Bir mundo chek berish, to'lagan to'lovingizga, bu to'lov qog'ozi asosli, bu nazoratga ketadi, bu boshqa yerga ketadi, battariga ketadi deydi. Lekin uni nazorati kimda? Qaysi bir darajada buni ham bari o'zingiz olish kerak. Nazorat hamtorida deb so'rayapmiz, trans xodimlaridan aslida Atakana mikrosorun istengelerimiz için belirlenmeyen fakat da yok. Mehmet'e suni bir nefes koyu. Yani naklaş boyunca bu darada yazılırdı. Böyle sen ikinç kararda yazılırken hazırlı nakli belli bir yer. Kendi röpüzü hazır. Bir kilometreye 110 sonunda belli. Evet, başkan size hukukunuz var da belirlenmez net var. Hem istengelmez. Var mı? Canime savaşınız mı olur? Bu için savaşsın. Olayın başkan bir de. Toshkentdagi ichkarida shuncha joy turibdi. 100-200 ta mashina chiqadi. Lekin ular harakatlanishga xalaqit berib, ko'chaga chiqib oladi. Ya'ni o'rdak yoshlari bor, orqadan yurishadi. Nima uchun sizlar shuni biz chorasini qo'yamiz? O'zib ketsangiz, polisdan zarba olib kelishgan. Nima uchun misol uchun bir-birimizni xas boshlash bilan shu paytgacha keldik-da, misol uchun yana shu narsa davom etadi. Hozir mana biz aytyapmiz, targ'ibotlar qilyapmiz maktabda, bog'chada. Bu mana avvalo kechirasizlar, qanaqa gapirsam. 95-2000-yillik yillarning tadbirida bu. Biz yangi bosqichga chiqishimiz kerak. Mana siz kofe tarqatdik deb piarda bu piar bo'lyapti. O'shani orqasidan haydovchilar o'ziga sarana qilyapti. O'sha borganda kofe ichyapti, uxlamay ketdim deb aytyapti o'zining tilida. Nega biz mana shu madaniyat tirvolani ayniqsa o'sha piyodalar madaniyatini ham, haydovchilar madaniyatini ham oshirishda piarda qilmaymiz?